Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili otidan murakkabgacha kanalining a'zolari. Arab tilini harflarini yozishni o'rganishda davom etamiz. Bugungi darsimiz davomida ya hamda lom harflarini yozilishi va ular ishtirok etgan so'zlarni yodlaymiz. Demak, darsimizni boshladik. Bizga avvalo harflarni yozishda, ya'ni daftar katakchalariga o'xshash bo'lgan kerak bo'ladi. Demak, ya harfi. Ya harfining joylashishi, ya'ni bilas arab tilida harflarning 4 xil ko'rinishi bor. Ya'ni ya harfining alohida yozilishi quyidagicha bo'ladi. Yozilish holatiga e'tibor bering. Ya harfi ba harfi kabi ikki qatorga sig'adi va asosan quyidagicha yoziladi. Ostiga ikki nuqta qo'yamiz. Bu ya harfining alohida ko'rinishi shakli edi. Yana bir yozib ko'rsataman. Diqqat bilan qarang, qaysi har doim arab tilida harflar o'ng tomondan yoziladi. Qarang. Ya harfining mana bu qismi har doim chiziqdan yuqorida bo'lishi shart. Uning qorin qismi va nuqta olgan qismi katta matematika daftarining ostki qismidan chiziqdan pastda joylashadi. Demak, bu ya harfining alohida ko'rinishi edi. Endi biz buni so'z boshi ko'rinishini yozmoqchi bo'lsak, xuddi ba harfi kabi yozib olamiz. Va ostiga ba'da bitta nuqta bo'lgan bo'lsa, yana ikki nuqta qo'yamiz. Bu ya harfining bosh ko'rinish, so'z boshi ko'rinishi hosil bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, chiziqni men bu qismigacha ko'tarmadim. Negaki yozilish qoidasiga binoan ba, ta, sa va ya harflari nun harfining bosh ko'rinishi chiziqning mana shu qismigacha yozilishi kerak, daftar katagida asosan. Tushunarlimi? Bu ya harfining bosh so'z boshi ko'rinishi edi. So'z o'rtasida qarang qanday qo'yiladi. So'z o'rtasida ham xuddi shunday qo'l beradi, sal ko'tariladi, davom etadi. Nuqtalarini qo'yib qo'yamiz. Ya harfi. So'z so'ngida esa boyagi so'z boshi ko'rinishini oldingi harfga qo'l berish orqali qo'shamiz. Ya'ni hammasini bir boshdan yozaylik. Ya harfining so'z boshi ko'rinishi, ya harfining so'z o'rta ko'rinishi, ya harfining so'z oxiri ko'rinishi esa quyidagicha yoziladi. Nuqtalarni qo'yib chiqamiz. Va harakatlarni qo'yamiz. Bu ya'ni so'z boshi, so'z o'rta, so'z oxiri ko'rinish shaklida buni ya, yi, yu tarzida yozsak, xuddi shu tartibda yozamiz. Demak, ya harfi o'z nihoyasiga yetdi. Yozilishi tushunarli bo'lgan bo'lsa, avvalgi o'rgangan harflarimiz ishtirokida ya harfi bilan yangi so'zlar yozamiz. Demak, men yozaman, birgalikda o'qiymiz. Nuqtalarni qo'yib chiqamiz. Demak, harfning boshki qismiga, birinchi qismiga qaraymiz. Nuqta pastda va bitta bo'lganligi sababli b deb o'qiymiz. Demak, tepada fatha harakati bor, ba deb qo'shamiz. Endi bu yoqqa qaraymiz. Bu tarafda 2 nuqta olgan va bu pastki qismga qo'yilgan, demak bu ya harfi ekan. Bay deb o'qiymiz. Tepasida sukun bo'lganligi sababli ham harfni bir to'xtatib olamiz. Bay tarzda. Endi keyingi oxirgi qismiga qaraymiz. Demak, nuqta yuqoriga qo'yilgan. Va bu ta harfi ekan. Ta harfini yuqorisida tanvin damma bor. Tanvin damma bilasiz, un deb o'qiladi. Endi o'qiymiz. Bay tun tarzda. Bay tun o'zbek tiliga tarjima qilinganda uy degan ma'noni beradi. Endi keyingi so'z. Keyingi so'zimiz esa quyidagicha yoziladi. Nuqtalarni qo'yib chiqamiz. Harakatlarni qo'yamiz. Yana o'qiymiz. Demak, 3 nuqta bor ekan, buni ta deb o'qiymiz. Demak, tagida kasra harakati bor, buni ti deb o'qiymiz endi. Demak, keyingi harfimiz 2 nuqtadan iborat. Pastki qismga qo'yilgan, demak, bu ya. Yaga alif qo'shilgan. Bu cho'ziq aniq qo'shamiz, ya'ni ti ya. Oxirgi harfi b ekan va tanvin damma un deb o'qiymiz.
birgalikda o'qiymiz. Siyabun. Kiyimlar degani o'zbek tiliga tarjima qilganda, keyingisi o'zimiz esa ya harfiga alifni qo'shish bilan hosil qilamiz. Ya. Bu o'zbek tilida e degan undov so'ziga to'g'ri keladi. Asosan ya bilan qolgan harflar ishtirokida etgan so'zlar faqat shulargina. Endi keyingi harfga o'tamiz. Lom harfi. Lom harfini yozilishiga e'tibor bering. Lom harfi ham alif kabi matematika katak daftarining ikki qatoriga sig'adi. Yozilishi quyidagicha bo'ladi. Lom so'zbosh ko'rinish shakli xuddi shu tartibda. Aytganimdek, mana bu daftar katagini ikki katakchasiga va bu jihatdan bitta katakchaga sig'dirilishi kerak. Va u yuqoriga qarab bitta katakchagacha bu yergacha chiziq dumi o'sha yergacha qayrilgan holatda boradi. Demak, bu lom harfining so'z alohida ko'rinishi edi. So'z bosh ko'rinishi esa mana shunday ikki qatorga sig'diramiz. Mana shunday ikki qatorga sig'dirib, bu tarafga qo'l beramiz. Lomning bosh ko'rinishi bu. Demak, keyingi lomning so'z o'rta ko'rinishini so'z boshi ko'rinishiga qo'shamiz. Qarang, so'z boshi ko'rinishiga qo'shilayotganda xuddi rus tilidagi l kabi qo'shiladi, faqat mana shu ikki katakchaga sig'ishi kerak. So'z so'nggi ko'rinishi esa lomning boyagi oxirgi ko'rinishdan shaklini tanlaymiz. Hech qanday o'zgarishlar, faqat uncha yuqoriga chiqmagan holatda xuddi shu tartibda yoziladi. Yana qaytadan yozib olamiz. Qarang, e'tibor bering. Lomning bosh ko'rinishi, lomning so'z o'rta ko'rinishi, lomning so'z oxiri ko'rinishi. Buni bu qismini uncha yuqoriga ko'tarmaymiz. Demak, buni la li lu tarzda yozamiz. Xuddi shu tartibda lom harfi yoziladi. Lom ishtirok etgan so'zlarni endi birgalikda yodlaymiz. Demak, boshlaymiz. La labanun. Labanun o'zbek tiliga sut deb tarjima qilinadi. Keyin arab tilida mana shu belgi bor, bu tashdid deb nomlanadi. Bu tashdid tushgan harf ikki marta takrorlanadi. Ikki marta qaytarilishi kerak. Bugungi o'rganayotgan tashdid harakatimiz harfni ikki marta takrorlanishini ta'minlaydi. Ya'ni qarang, yana labanga o'xshatib yozib olamiz. Faqat buni labban deb yozamiz. Tashdid qo'yamiz. Labbanun. Demak, ba harfini ustiga tushganligi sababli buni ikki marta qaytaramiz. Lab bir to'xtaymiz, keyin banun. Labbanun. E'tibor bergan bo'lsangiz, talaffuzda b harfini b tovushini ikki marta qo'llaymiz. Yozuvda tashdid alomat qo'yiladi ushbu holatda. Labban sut sotuvchi degani. Keyingi so'zga qaraymiz. O'zbek tilidagi bulbul so'zini o'rganamiz. Bulbul hech qanday o'zgarishlarsiz shunday arab tilida yoziladi. Bul bul. Ya'ni dammalar qo'yib chiqamiz. Sukun domma bulbulun. Tarjima ham bulbul tarzida tarjima qilinadi. Qush nomi. Keyingi so'zimiz yana bir narsa yoddan chiqibdi. Lom harfiga alifni qo'shilishi bor. Ya'ni lom harfiga alif qo'shilganda biz quyidagicha yozsak, ya'ni lomning bosh ko'rinishi, alifning so'z oxiri ko'rinishi deb ushbu tartibda yozsak xato hisoblanadi. Buni arablar asosan to'rt xil usulda yozadi. Bizga asosan eng birinchi o'rganayotganlarga taklifim, lomni alifga qo'shgan holatda quyidagicha yozishingizni maslahat beraman. Yozuvga ham qulay, o'rganishga ham. Qolgan ko'rinishlarni ham ma'lumot o'rnini aytib o'tib ketaman. Ba'zilar lomni alifga qo'shganda xuddi shu tartibda yozadi. La deb o'qiladi. Yoki bu tartibda yozishi ham mumkin. Bu ham la deb o'qiladi. Ba'zi bir arab manbalarida ushbu tartibda yozilganini ham ko'rishimiz mumkin. Bu ham la deb o'qiladi. La so'zining ma'nosi arab tilida yo'q degani. Keyin yangi keyingi so'zimiz
La'ning lomning bosh ko'rinishi, yoyning so'z oxiri ko'rinishi. Buni li deb o'qiymiz. Li menda bor degani. Endi bizda bor demoqchi bo'lsak, lom va nundan foydalanamiz, alifni qo'shamiz. Bu lana bizda bor degan ma'noni beradi. Shunday qilib, bugungi o'rganadigan harflarimiz, yangi so'zlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida yana ko'proq yozishga, so'zlarni yozib mashq qilishga nima maslahat beraman? Negaki arab tilini yozmasdan o'rganib bo'lmaydi. Shuning uchun ko'proq yozing, yozuvingiz chiroyli bo'ladi. Alifboni tugatib olgandan so'ng arab grammatikasiga o'tamiz. Bu unchalik qiyin emas. E'tiboringiz uchun rahmat.